Adası peşin namazdan keyin bozor götü kelamiz. Hı, namazı bozak. Ol cemaat çıkıp gelemen de ki. Vay, siz kendiler. İyi. Ki? Vay, amelikum. Yaş olsun, siz olsun. Çerçeve tırsıramı. Siz olsun, yaş olsun. Yürüyün. Ben de saçım. Amelikum, ki. Yaş olsun, yaş olsun. Bizim sen, ha? Sağolun yakışı mı? Ben şok dur. Nima gap, uydilaring tinchmi? Tinch, xudo shukr. Nima kamchilik bo'lyapti? Pul mul. Nima bozorlik qilib olasan, nima? Aka, bo'lmaganingiz. Men sizdan pul so'raganim yo'q, pulingizni olgani kelganim yo'q. Men sizni ko'rgani keldim. Men sizni sog'inganimdan keluvdim, aka. Mayli, charchadim. Voy, adasi. Sinam, siz akizlarni noto'g'ri tushundingiz. Bular sizni kam ko'zingizni to'ldirib yurish maqsadida sizni o'ylab qilgandilar. Siz noto'g'ri tushundingiz ularni. To'xtang. Men so'rasam qilib berish kerak. To'xtang, noto'g'ri tushundingiz ularni. Adasi. Ha. Bitta narsa aytsam maylimi? Gapir. Besh mahal namozni jamoat bilan birga ado qilasiz. Alloh tanigan insonsiz. Silay rahim nimaligini ham yaxshi bilasiz. O'zingiz bilasiz, rivoyatlarda ko'p keltirilgan bitta barmog'i bilan singlisini uyini mashman singlimi uyi deb ko'rsatilganda do'zaxda o'tdi bitta barmog'i yonmay qolgan. O'shanga Thank you.